Mana shular, mana Real Madrid hamda Barcelona, El Clasico. Ana Mbappe, Jamoliddin, o'zbekchasiga Qamariddin. Hakam o'zimiz Anjalli Makkanjo'ra. Omay aytib qo'yi. Mososiramasdan o'ynash. Oyoqqa tepish yo'q. Tepgandan keyin deyishmagin menga. Mujikcha o'yin bo'lsin. Tur yo'qol. Motorab tutsa sen o'ynaysan, motorab tutsa sen o'ynaysan. Xullas qo'yyog'i. O'zim boshlab beraman. Qanaqa ketdi? O'zi Anjallilar tepsa zaminga chiqib ketadi. Masdan telefon qilishyapti. Ha, bizni to'pimizni tepib boringlar. Bo'ladi, tushyapti. Azizlar, o'yin boshlandi. Ana, maktab bolasini chalishdi. Yo, men koptok o'ynadim, bugun men koptok o'ynadim. Men var ko'raman, men varga ishonaman. Ha, videoni qo'yib boringlar. Bu sensor emasmi? Ha, nagli penalti-yu. Penalti! Mono qo'yasda, baba bigon bilan zangil bo'l. Top qasda, Rafinha zarba, gol! Yigit futbolchi bo'ladi. Tuyqa, chiqib qon qilding. Ona o'yin qichiq oldu. Hamma charchagansanlar. Flavisda banishlikda ichib olish. Mana senga qulpinayligi, mana senga mahitoligi, mana senga anorligi, mana senga yangi chiqqan dushes, ya'ni nokligi. Kechirasiz, Flavisning yangi chiqqan nokligini qayerdan topsam bo'ladi? Luboy magazindan topsang bo'ladi. Aptami kuydirib, nozlana. Ikkinchi taym boshlandi azizlar. Top bilan Mbappe. Penalti a favor Real Madrid. Ana xolos, boshlovchi yo'q, menda ishtirok qildi kunde. Top lopida Mbappe, zarba, gol! Ana, tuyoqchilar shousi bo'lyapti azizlar. O'yin 1-1 hisobida yakunlandi. Kelish endi bitta rasmga tushib qo'yaylik. Senlar futbol o'ynaysanlar, ana tashinchasi itmishi bo'ladi.